Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, O'zbekiston tarixi telekanalida Evrika Plus intellektual ko'rsatuvining navbatdagi soni efirda. Albatta, intellektual teleoyinimizni kuzatib borayotgan bo'lsangiz, yaxshi bilasiz, bizda tarix sohasiga befarq bo'lmagan insonlar ishtirok etishadi, o'z bilimlarini sinab ko'rishadi. Ular orasida turli soha vakillari uchrab turadi. Bugungi ishtirokchimiz esa o'zgacha bir faoliyat bilan shug'ullanadilar. Keling, avvalo ular bilan yaqindan tanishib olamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Ismim Muhammadiyor, familiyam Sultonov, O'zbekiston volontyorlar assotsiatsiyasining Toshkent viloyati hamda Toshkent shahri volontyorlar maktabi mentorman hamda Kelajak erkin volontyorlik harakati jamoasini asoschisiman. Juda yaxshi, Muhammadiyor, tanishganingizdan xursandmiz. Men hozir teletomoshabinlarimizga sizni tanishtirishdan avval o'zgacha bir faoliyat bilan shug'ullanadilar dedim. Chunki umuman o'zi jamiyatda masalan davlat ishida bilganimiz bordi, davlat ishi bor, kimdir xususiy sektorda faoliyat ko'rsatadi, yoki kimdir biznes bilan shug'ullanadi, kichik tadbirkorlik ishlab chiqarish bilan shug'ullanadiganlar bor. Volontyorlik esa biz bilishimizcha, agar adashmayotgan bo'lsak, hech qanaqa haq to'lanadigan ish emas. Ko'ngillilar ishi. Shundaymi? Men o'zgacha deganimda aynan mana shuni nazarda tutgan edim. Muhammadiyor, keling, volontyorlik faoliyatingiz haqida qisqacha gapirib bering. O'zi umuman qiziqish qanday boshlangan? Umuman O'zbekistonda volontyorlik harakati qay darajada hozir rivoj topyapti? So'nggi yillarda qiziqish bormi yoki kamayyaptimi? Shular haqida ikki og'iz. Volontyorlik harakatiga sohasiga keladigan bo'lsak, dastlab men 3 yil oldin O'zbekiston yoshlar ittifoqining tuman hamda viloyat sardori bo'lib faoliyat ko'rsata boshladim, lekin o'ylab qarasam, bu tizim faqat 11-sinfgacha, undan keyin bu soha bo'yicha ishlashning imkoniyati yo'q. Volontyorlik sohasiga 2,5 yil oldin birinchi qadamimni qo'ydim, ya'ni kirib kelishim ham qandaydir bir kutilmagan holatda bo'ldi. Ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib qoldim, shu volontyorlar guruhlari e'lon tarqatyapti va o'sha e'londa mana shu insonga yordam kerak yoki deylik, mana shu yerda deylik baxtsiz hodisa bo'ldi, bizga volontyorlar kerak degan e'lonlarni ko'rib qolganimda boshida ikkilanardim, biz ham ishtirok etsak bo'larmikan, yoki o'zlarining jamoasi bormi, yoki o'zi volontyor nima bu, qanaqa soha, qayerdan kelib chiqqan degan narsalarga boshida ikkilanish bo'lgan, lekin ko'zimni chirt yumgan holda ushbu loyihalarda ishtirok etdim hamda meni qabul qilgan birinchi navbatda O'zbekiston volontyorlar assotsiatsiyasi bo'ldi. Juda yaxshi. Biz hali suhbatimizni o'yin davomida, ko'rsatuvimiz davomida yana davom ettiramiz bu mavzuni, ya'ni volontyorlik mavzusi. Aslini olganda juda ham qiziq. Nega? Chunki bizni tomosha qilib turgan muxlislar orasida ham volontyor bo'lish, volontyorlik faoliyatini ko'rsatish istagida bo'lganlar ham uchrashi mumkin. Ular ham ko'rsatuvimizning oxirigacha agar diqqat bilan ko'rib turishsa, sizdan ba'zi maslahatlarni ham olishlari mumkin. Hozir esa o'yinni boshlasak, nima deysiz? Albatta. Evrika Plusni kuzatib borgan bo'lsangiz, bizda qanday shartlar borligini bilsangiz kerak. Shunday bo'lsa ham eslatib o'taman, bizda 3 ta shart. Birinchisi bu tarixiy ma'lumotlarga munosabatingiz, ikkinchisi esa test savollarga javob berishingiz, uchinchisi xarita bilan bog'liq topshiriqni bajarishingiz. Mana shu 3 ta shartni bajarib, maksimal natijangiz agar 80 balldan oshadigan bo'lsa, super final yo'llanmasini qo'lga kiritish imkoniyati bor. Tayyormisiz? Albatta. Sizga omad tilayman va boshladik. Evrika Plusda birinchi shart. Demak, bizda birinchi shart boshlanyapti. Muhammadiyor, birinchi shart qoidalarini batafsil ayta qolay. 10 ta tarixiy ma'lumot bor. Siz mana shu tarixiy ma'lumotlarni eshitgandan keyin to'g'ri yoki noto'g'ri deb munosabat bildirishingiz kerak bo'ladi. Agarda munosabatingiz to'g'ri bo'lsa, unda sizga 3 ball taqdim etiladi. Demak, birinchi shartda 30 ball to'plash imkoniyati bor. Birinchi ma'lumot. 1385-yildan boshlab Amir Temur va Misr sultoni Barquq o'rtasida yozishmalar boshlangan. To'g'rimi, noto'g'rimi? Noto'g'ri. Noto'g'ri. Bu sizning fikringiz. Aslida esa to'g'ri edi. Haqiqatan ham Misr sultoni Barquq va
Amir Temur o'rtasida 1385-yildan boshlangan yozishmalar. 1917-yilda jadidlar Buxoro amirligining Kerki va Buxoro shaharlarida namoyishlar o'tkazishgan. To'g'ri. Tabi. To'g'ri. To'g'ri, haqiqatan ham aynan mana shunday voqea sodir bo'lgan tarixda Xiva xoni Rahimqulu xon Buxoro amirligiga qarshi 7 marotaba urush olib borgan. Noto'g'ri. Noto'g'ri, albatta 7 marotaba emas, aynan bu son noto'g'ri. Assuriya podshohligi hukmdor Navuxudonosor 2-chi davrida gullab yashnagan. To'g'ri. To'g'ri emas, to'g'ri. Navuxudonosor 2-chi anchagina mashhur hukmdor, lekin Assuriyaning gullab yashnagan davri Salamanasar davriga to'g'ri keladi. Dashti qipchoqda tashkil etilgan O'zbek ulusi davlatining dastlabki poytaxti Tura shahri edi. To'g'ri. To'g'ri. Shayboniylar davlatida zakot va boshqa tushumlarni zarur o'rinlarda ishlatilishini muxtasib nazorat qilgan. Noto'g'ri. Noto'g'ri, mehtar nazorat qilgan. Mo'g'ullarda xazina uchun to'plangan soliq targ'u deb nomlangan. Noto'g'ri. Targ'u emas, shulen deb nomlangan. Buyuk ipak yo'li Farg'ona vodiysiga kelganda ikki tarmoqqa bo'lingan. To'g'ri. To'g'ri, haqiqatan ham shimoliy va janubiy tarmoqlarga bo'linadi. 9-chi ma'lumotni o'qiyman. Husayn Boyqaro Xorazmni egallagandan so'ng u yerga Umar Qozini hokim etib tayinlaydi. To'g'ri. Noto'g'ri. Umar Qozini emas, balki Chin Sufini aynan u yerga hokim etib tayinlaydi. Navbatdagi ma'lumot bu so'ngisi bo'ladi. Diqqatni oshirishingiz kerak albatta. 19-chi asrda O'rta Osiyo madrasalarida o'qish mavsumi 7 oy davom etgan. Noto'g'ri. Noto'g'ri, 7 oy emas, kamroq, balki 6 oy deyiladi. Demak, aynan qish mavsumi o'qish mavsumi hisoblangan. Demak, hisob-kitoblarga ko'ra 10 ta ma'lumotdan 3 tasida xato, 7 ta to'g'ri. 21 ball. Bu esa yomon emas. Muhammadiyor, siz bilan 2-chi hafta o'yinni davom ettiramiz. Muhtaram teletomoshabinlar, Evrika Plus davom etadi. Bizda 2-chi shart boshlanish arafasida. Muhammadiyor, test nima ekanligini yaxshi bilasiz. Shuning uchun ushbu shartda sizga qo'shimcha ta'rif bermayman qoidalar haqida. Faqat bitta narsani eslatib o'tishim mumkin. O'ylash uchun 1 daqiqa vaqtingiz bo'ladi. To'g'ri javob uchun esa 10 ball olishingiz mumkin. Marhamat, 1-chi savol. 16-chi asrning 40-chi yillarida Turkiston va Toshkent hududlari Shayboniylar vakillaridan qaysi birining qo'l ostida bo'lgan? Savol tushunarlimi? Yana bir takrorlayman. 16-chi asrning 40-chi yillarida Turkiston va Toshkent hududlari Shayboniylar vakillaridan qaysi birining qo'l ostida bo'lgan? A variant: Pirmuhammad 1. B variant: İskandar Sultan. C variant: Abdulatif Xon. D variant: Navruz Ahmad Xon. Pirmuhammad 1, İskandar Sultan, Abdulatif Xon va Navruz Ahmad Xon qaysi biri to'g'riligini bizga 1 daqiqa o'ylab ko'rib, keyin aytishingiz mumkin. Albatta variantlarni taroziga solib ko'ring. Demak, vaqt ketdi.
o'ylash uchun vaqt o'z poyoniga yetdi. Pir Muhammad I, Iskandar Sultan, Abdulatif Xon, Navruz Ahmad Xon. Ularning qaysi biri to'g'ri javob bo'la oladi? 16-asrning 40-yillarida Turkiston va Toshkent hududlari Shayboniy vakillaridan, Shayboniylardan qaysi birining qo'l ostida bo'lgan degan savolning javobi nima? Eshitamiz. Bu savolga javobim D variant Navruz Ahmad Xon. Navruz Ahmad Xon javobni to'g'riligiga ishonchingiz komilmi? Ha deyapsiz. Menimcha bu 50-50 vaziyat ham emas, ya'ni tavakkalchilik ham emas. Javobni shu deb o'ylayapsiz-da, boshqa bo'lsa-chi degan shubha ham bor-da. 80 ga 20 deyish mumkin-da bunday vaziyatda. Mayli, biz qabul qilamiz sizning javobingiz, sizning qaroringizni albatta hurmat qilamiz. Aniq javob. 16-asrning 40-yillarida Turkiston va Toshkent hududlari Shayboniy hukmdorlardan Navruz Ahmad Xon qo'l ostida bo'lgan. Javob to'g'ri va 10 ball birinchi savoldayoq qo'lga kiritildi. Qoyil. Davom etamiz. Endi nisbatan yaqinroq tarix, boya xonliklar davri tarixi, ya'ni xonliklar davrining boshlanish tarixi haqida gap ketgan bo'lsa, ushbu savolimizda esa 20-asrning birinchi choragidagi ijtimoiy siyosiy vaziyatdan kelib chiqib savol berilyapti. Diqqat qiling. Turkiston o'lka musulmonlari markaziy shurosi tuzilganda rais muavini etib kim saylangan? Turkiston o'lka musulmonlari markaziy shurosining demak rais muavini kim edi? A variant Munavvar Qori. B variant Turar Rizqulov. C variant Zaki Validiy. D variant Mustafa Cho'qayev. Munavvar Qori, Turar Rizqulov, Zaki Validiy va Mustafa Cho'qayev. A, B, C, D variantlardan birini tanlashingiz uchun sizda o'ylab ko'rish vaqti bor. Bu 1 daqiqani tashkil etadi. O'sha vaqt boshlandi. Turkiston o'lka musulmonlari markaziy shurosi demak tuzilgan paytda unga rais saylangan va raisning muavini ham tayinlangan. Kim edi muavin? Kim? Fikringiz bormi? Fikrim hozircha A variantga to'xtalib turibman. Munavvar Qori Abdurashid Xonov. Shundaymi? Xato shunday. Endi bilasiz, bu inson jadid namoyandalarning eng mashhurlaridan hisoblanadi. Ma'rifatparvar, pedagog, zamonaviy yangicha qarashlarga ega bo'lgan va xalqning farzandi ham mana shunday zamonaviy bilimlarga ega bo'lishini istagan inson bo'lgan. Bu to'g'ri. Lekin Munavvar Qori degan variant haqiqatga to'g'ri keladimi? Hozir tekshirib ko'ramiz. Aniq javob ko'tamiz, sizning javobingizni qabul qildik. Turkiston o'lka musulmonlari markaziy shurosi tuzilganda raisning muavini etib Zaki Validiy saylanadi. Ahmad Zaki Validiy yoki to'liq aytadigan bo'lsak, Ahmad Zaki Validiy to'g'on ham deyiladi ushbu shaxs. Demak, sizda bitta imkoniyatdan foydalanish va bittasida ball ola olmaslik holati kuzatilyapti. 3-chi savol. Bugungi kunda Tojikiston hududidagi o'sha Zarafshon tizmasidan boshlangan va Jizzax, Samarqand, qisman Navoiy va Buxoro viloyatlarini suv bilan ta'minlaydigan Zarafshon daryosi bor. Savol sizga. Zarafshon daryosi Boburnomada qanday nom bilan tilga olingan? Qanday nomlangan? A variant Obi Ko'hak. Obi Ko'hak. B variant H
Haramkom. C variant Daytiya. D variant Nomiq. Obi Kohak, Haramkom, Daytiya, Nomiq. Agar siz so'zlarning qaysi tilga daxldorligini yoki yaqinroq ekanligini bilsangiz, menimcha to'g'ri javob topasiz. O'ylash uchun vaqtingiz bor. Marhamat. Tugadi. 3-savolga beradigan javobingiz qanday bo'ladi? Zarafshon daryosi Boburnoma asarida qanday nom bilan tilga olingan? Bu savolga javobim hozir 2 botda Obi Kohak va Daytiya. A javobda to'xtalaman. Obi Kohak. Obi Kohak. Qabul qildik. Qabul qildik. Zarafshon daryosi haqida men aytib o'tdim yuqorida. Demak, Zarafshon tizmasidan ham boshlanadi. Bu o'sha tog' nomi bilan nomlangan. Daryo tog'ning nomi bilan nomlangan. E'tibor bering. Tog' so'zi esa forschada nima degani? Ko'h. Ko'h degani tog' degani. Ko'h qof. Bilasizmi? Ko'h qof. Qof tog'i deyiladi. Ertaklarda, afsonalarda. Ob so'zi esa suv degani. Obi Kohak, ya'ni tog'ning suvi. Endi Kohak bu yerda kichik tog' ma'nosida bo'lsa-da, baribir Obi Kohak tog'ning suvi degan ma'noni bildiradi va Zarafshon daryosi Boburnomada aynan shu nom bilan atalgan. Ofarin. Qoyil. 4-savol. Ana endi jahon tarixiga oid savol. Jahon tarixi bo'lganda ham qadimgi dunyo tarixiga daxldor savol. Qadimgi Afinada yersiz, kambag'al aholi qanday nomlangan? Yersiz, umuman yeri bo'lmagan kambag'al aholi qanday nomlangan? Qandaydir nom bilan atalgan ular. A variant yozib oling. Sarissalar. Sarissalar. B variant meteklar. C variant fetlar. D variant kliolar. Sarissalar, meteklar, fetlar, kliolar. Marhamat, o'ylab ko'rishingiz mumkin. Qadimgi Afinada yersiz, kambag'al aholi qanday nom bilan atalgan ekan? Javobingiz? Javobim B variant. B varianti meteklar. Qabul qildik va aniq javobga o'tamiz. Qadimgi Afinada yersiz, kambag'al aholi qanday nomlangan? To'g'ri javob meteklar emas. Fetlar, fetlar. Agar da C variantni aytganingizda, hozir sizga 0 yozmasdik, albatta 10 ball qo'shib qo'yardik hisobingizga. Lekin hali hammasi tugagani yo'q. 5-savol. Vaziyatni ancha o'nglashi mumkin. Muhammadiyor, diqqat qiling. Yana Zahiriddin Muhammad Boburga bog'liq savol tushibdi sizga. Gulbadan begim, bilasizmi kimligini? Boburning qizi. Gulbadan begimning bergan ma'lumotlariga ko'ra, Zahiriddin Muhammad Bobur qaysi voqeadan so'ng o'zini podshoh deb atashlari haqida farmon bergan?
qaysi voqeadan keyin podshoh deb atashlari haqida farmon bergan? A variant 1504-yilda Kobulni zabt etganidan so'ng. O'shanda Bobur 21 yoshda edi. B variant 1507-yilda taxt vorisi Humoyun Mirzo tug'ilgach, ya'ni o'g'li tug'ilgandan keyin. C variant 1526-yilda Hindistonni zabt etganidan so'ng. D variant 1519-yilda Bujur shahrini egallagandan keyin. Mana shu 4 ta variant sizga berildi. Muhammadiyor, diqqat qiling. Albatta yozib olishga ulgurdingiz ham menimcha. Ular orasidan bitta javob to'g'ri ekanligi aniq. Qaysi voqeadan keyin Zahiriddin Muhammad Bobur o'zini podshoh deb e'lon qilishlarini buyuradi. Mana shu buyruq albatta amalga oshadi va keyinchalik Zahiriddin Muhammad Boburni biz podshoh sifatida juda ko'p manbalarda bilamiz, manbalarda aytilgan. O'ylab ko'ringchi, qaysi javob to'g'ri ekan. Tugadi, demak, javobingizni kutamiz. Gulbadan begimning bergan ma'lumotlariga ko'ra, Zahiriddin Muhammad Bobur qaysi voqeadan keyin o'zini podshoh deb e'lon qilishlarini buyurgan? Zahiriddin Muhammad Bobur 1507-yilda o'g'li Humoyun tug'ilganda, Bobur taxt vorisi. Demak, Humoyun taxt vorisi bo'ladi endi. O'sha tug'ilgandan keyin o'zini podshoh deb e'lon qilishlarini. Qarang, Varis tug'ilgandan keyin, uning davomchisi tug'ilgandan keyin Zahiriddin Muhammad Bobur o'zini yana jamiyatda yana bir karra ulug'vorroq deb his qilgan shekillida. Bu ma'lumotlar endi Gulbadan begimga tegishli. Qabul qilamiz, aniq javobga o'tamiz. Javob to'g'ri. Haqiqatan ham 1507-yilda Humoyun Mirzo tug'iladi va taxt vorisi tug'ilgandan keyin Bobur o'zini podshoh deb atashlari haqida farmon beradi. Yana 10 ball va siz 5 ta savoldan 3 tasiga to'g'ri javob berib 30 ballni qo'lga kirityapsiz. Ikkinchi shart bo'yicha. Birinchi shartda esa 21 ball to'plagansiz. Hozircha 51 ball menimcha yomon emas. Ammo ballar hisobini to'ldirish uchun 3-chi shart hali oldinda muhtaram tomoshabinlar bizda. 3-chi shart. Evrika Plus'ta 3-chi shart boshlanishi arafasida ishtirokchimiz esa Muhammadiyor Mirsultonov bo'lyaptilar. O'zbekiston volontyorlar assotsiatsiyasi Toshkent viloyati, Toshkent shahri. Demak, volontyorlar maktabi mentori. Biz hozir Muhammadiyor bilan 3-chi shartni o'ynaymiz. Muhammadiyor 3-chi shart xarita bilan bog'liq. Shart juda ham oddiy, ya'ni qo'lingizdagi yozuvsiz xaritaga qaraysiz va undagi ajratib ko'rsatilgan hududni topishingiz kerak. Ikkinchi topshiriq esa o'sha hudud tarixi bo'yicha beriladigan savolning javobini topishingiz talab etiladi. Diqqat qiling. Demak, 20 ball ishlab olish uchun imkoniyat bor. Ana endi qo'lingizdagi yozuvsiz xaritaga diqqat bilan qarang va unda qaysi davlat ajratib ko'rsatilgan? Qaysi mintaqa, qaysi hudud ekanligini topdingizmi? Yo'q. Demak, sizda javob yo'q, ha? Javob yo'q. Javob yo'q. Men o'zim yordam beraman, ana undan keyin esa savolni o'qing. Xaritadagi davlat Gonduras. Gonduras davlat.
Savol. Xaritada belgilangan davlat, ya'ni Gonduras hududi qachon va kim tomonidan kashf etilgan? Javob olamiz. Variant olasiz. Yoki javob berasiz. Yo'q, variant. A variant 1498-yil Magellan tomonidan. B variant 1502-yilda Xristofor Kolumb tomonidan. Labe? Cevap tayyor. Cevap tayyor, lekin men hali 3-chi, 4-chi javoblarni o'qimadim. Mayli o'qib qo'yay. Bizning tomoshabinlarimiz ham o'ylab ko'rishsin. 1504-yil Vespucci, ya'ni Amerigo Vespucci nazarda tutilyapti. D varianti esa 1592-yil Torres tomonidan. Sizning javobingiz? B variant. B variant. 1502-yil Xristofor Kolumb. Qabul qildik. Qabul qildik va bu haqiqatan ham to'g'ri javob. Afsuski 3-chi shartda 20 ball olish imkoniyatidan bor yo'g'i 5 ball oldingiz. Lekin umuman ball ola olmaganingizga ko'ra ancha yaxshi. Muhammadiyor, endi hisob-kitoblarini qilib ko'ramiz. 1-chi shartda 21 ball, 2-chi shartda 30 ball, 3-chi shartda esa 5 ball. Yakuniy natijangiz 56 ballni tashkil etmoqda. Bir so'z bilan aytganda bu o'rtachadan balandroq natija. Shuning uchun sizni tabriklasak bo'ladi. Bilaman o'yindan ko'nglingiz to'lmagan bo'lishi mumkin, lekin muhim ishtirok va mana bu yerdan olib ketayotgan xulosangiz eng katta yutuq hisoblanadi. Muhammadiyor, men endi sizga xayrlashuv so'zini berishdan avval yana bir narsani so'ramoqchi edim. Chunki bizni qiziqib kuzatib turgan volontyor bo'lmoqchi bo'lganlar deb boshda aytgandim. Xuddi o'sha gap. Xo'sh, volontyorlikni kasb qilib olish mumkin emasdir. Volontyorlikni hayotining to'liq bir vaqtni sarflaydigan ish ham bo'lmasligi mumkindir. Lekin ko'ngillilar sifatida jamiyatdagi bo'layotgan hodisalarga befarq bo'lmaslikning o'zi katta natija hisoblanadi. Sizni tomosha qilayotgan volontyor bo'lmoqchi bo'lganlarga qanday maslahatlar berasiz? Hozirgi paytda aynan menga va jamoamizga shunaqangi bir savollar kelmoqdiki, sizlarni jamoangizga qanday qo'shilsam bo'ladi? Sizlar bilan qanday loyihalarni amalga oshirsak bo'ladi yoki umuman olib aytganda volontyor bo'lish uchun biz nima qilishimiz kerak? Volontyor bo'lish uchun sertifikat kerakmi yoki qator o'qib chiqishimiz kerakmi degan narsa bor. Lekin bu narsalarni hozirgi paytda aksariyat odamlar tushunmaydiki, bundan deylik misol keltiray. Deylik yerda bir parcha chiqindi buyumi yotibdi. Aynan o'sha chiqindi buyumini olib axlat idishiga tashlash uchun diplom kerak emas-ku. Ya'ni qisqa qilib aytganda siz o'zingiz chin dildan odamlarga yoki deylik tabiatga, hayvonlarga yaxshilik qilmoqchimisiz, u uchun sizga sertifikat yoki alohida bizni jamoamizga qo'shilish shart emas. Shunchaki o'zingizda qiziqish va shu narsaga xohish bo'lsa bas. Muhimi esa jamiyatda o'z o'rnini topish va o'z o'rnini topolmayotganlarga yordam berish. Ba'zi o'rinlarda esa xuddi hozir chiqindini misol qilganingizdek, bizdagi o'sha chiqindi bu yerda obrazli qilib aytish mumkin-da, aslida hayotimizda juda ham ko'p jihatlar bor bunaqa. Demak, volontyorlik uchun hech qanday diplom, hujjat yoki qaysidir jamoaga qo'shilish yoki qandaydir bir imtihon topshirish shart emas. Nima deydi? Xalqona tilda aytadigan bo'lsa, ko'ngilda bo'lsa bo'ldi-da. To'g'ri. Rahmat sizga, ishtirok uchun minnatdorchilik bildiramiz. Muhammadiyor, bizda bir an'ana bor, ya'ni ko'rsatuvimiz yakunida har bir ishtirokchimiz ekran orqali yaqinlariga salomlar yo'llashadi. Marhamat, siz ham salomlar yo'llashingiz mumkin. Avvalambor Evrika Plus ko'rsatuvini muxlislariga hamda bizni kuzatib turgan ekran orqasidagi kuzatuvchilarga barchaga salom yo'llaymiz. Bundan tashqari meni har doim qo'llab kelayotgan birinchi navbatda onajonimga hamda aynan mana shu jamoamizga O'zbekiston volontyorlar assotsiatsiyasi rahbari Shirin Abidovaga alangalik salomimni yo'llab qolaman. Siz salom yo'llagan insonlar esa siz bilan doimo faxrlanishadi. Bugun ular uchun yangilik, siz Telegram orqali salomlar yo'llaysiz. Muhammadiyor, kelajakdagi barcha rejalaringizga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Va aynan sizning yo'nalishingiz, sizning sohangizga
daxldor bo'lgan yana bir tilak bildiraman. Safingiz kengaysin. Muhtaram teletomoshabinlar, aziz yurtdoshlar, mana Evrika Plusning yana bir soni o'z poyoniga yetmoqda. Bugungi ishtirokchimiz Muhammadiyor Mirsultonov bo'ldilar. O'zbekiston volontyorlar assotsiatsiyasi Toshkent viloyati Toshkent shahri volontyorlar maktabi mentori, kelajak erkin volontyorlik harakati jamoasi rahbari. Agarda siz ham ko'rsatuvimizda ishtirok etmoqchi bo'lsangiz, ekraningizdagi manzillar orqali albatta bizga murojaat qiling va biz sizni ko'rsatuvimizga taklif etamiz. Hozircha esa xayrlashamiz O'zbekiston tarixi telekanalidan. Uzoqlashmang, salomat bo'ling.